oksidlanish qaytarilish 27 test quyidagi reaksiya tenglamasidan oksidlovchi va qaytaruvchini ko'rsating reaksiya tenglama berilgan temir ash xlor temir bilan xloriy kislota reaksiyasi natijasidan temir xlor 2 plyus vodorod hosil bo'ladi demak vodorod plyus bir xlor minus bir demak vodorod 1 dan 0 ga o'tayapti. ya'ni vodorod pasayapti. oksidlanish darajasi temir noldan 2 ga o'tyapti demak xlor bu yerda minus temir esa oksidlanyapti temirni oksidlaydigan modda bu vodorod A vodorodni o'zi esa qaytarilyapti buni temir qaytaryapti demak temir qaytaruvchi vodorod esa oksidlovchi demak temir 0 dan +2 ga o'tyapti bu yerda temir oksidlanyapti temirni nima oksidlayapti vodorod oksidlayapti ho'p vodorod plyus birdan nolga pasayyapti buni pasayishi uchun qaysi modda ishtirok etyapti temir ishtirok etyapti demak temir qaytaruvchi vodorod oksidlovchi bo'lishi kerak s varianti demak vodorod oksidlovchi temir qaytaruvchi berilgan